Tog'a, meni kechiring xola. Men ataylab qilmadim lekin. Anaqa ishlar qilayotgan bo'lsalaring, uzr lekin. Hammaga salom bolalar. Bugun Shavkat Play kanalida Granny 3 o'yinini o'ynaymiz. Granny 3 bu survival o'yin. Xoladan qochamiz, bekinamiz. Lekin bugun qochishga harakat qilmayman. Yo xolalar meni xola yoki tog'a meni xo'rlaydi, yo men ularni xo'rlayman. Doimgidek videolarimga ko'ra. Xo'sh, kim xo'rlanadi bugun? Xolami yoki tog'ami yoki menmi? Ko'ramiz. Ketdi. Day 1. Da birinchi kun. O, mana bizni naqamizdan turdi, bratan. Qani, anaqa narsani olingchi. Lockpick. Aytganimdek, yo men xo'rlanaman yoki bugun tog'a bilan xola xo'rlanadi. Aniq bilmayman lekin. Lekin bexosdan shu eshikdan chiqib qolsa bo'ldi, men hayotim tugaydi. Chunki men eng yuragimni tushiradigan narsalardan biri shu. Yo'q. O'ta xola. Xola qayerga ketdingiz? Xola oshxonaga boring, yo'qoling, qaytib kelmang. Sizga sizni. Haysi bo'lib kelaverar ekansiz siz. Tushyaptim pastga. Tushsa pastga qochaman-da, tushib qolsa. Bari qalay. Ketik tashqariga. Eng qo'rqmaydigan vaziyatim shu tashqari. Tashqaridan boshqa hamma yoqdan qo'rqaman. Ketdik, xola yo'q. Tashqaridan boshlasam yaxshi-da, bu ichkariga kirmayman men. To'g'rimi bolalar, kirmayman. Ketsam nima bo'lishini bilaman. Kanalga obuna bosib, like bosib qo'ydi. 100 taga ozgina qoldi lekin. 15 ta qoldi. Hisobda. Like bilan obunani bang'illatib bossalaring, balki ikkinchi qismini chiqararman. Bilmayman. Kiraymi ekan? Ya, ablarini tashlaying. Tashlayingiz sani. Kiramizmi, ketdik. Eshik yopilgan. Yopib qo'ysam yaxshida. Tog'adaqa jinnilar kelib qolsa. No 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 no, tog'a tog'a tog'a. Ach ach ach. Tog'a jinni bo'lmay. Tog'am meni. Tog'ajonim. Bunaqa jinni ishlar qilmang. Bu normalniy soppa-sog' odamsiz. Da bugun teskarisi bo'ladi. Tog'a o'ldirdingiz-a. Yo'q, yo'q, tog'a o'ldira olmaysiz, ko'tingizga emas. Aniq Slenderino. To'ta bugun teskari qaytar dunyo qilishyapti menga. Bu streamda ham qiynashuvdi meni. Bitta ham qiynashyapti. Qaytar dunyoda endi mayli. Chunki birinchi qismida xolani xo'rlaganman-da. Qaytar dunyo qilishyapti menga. Yaxshilab qarab olay. Yop. Toqatdan keladi. Tog'ani yo'lni yodlab olishim kerak. Slenderino. Infarkt qilasan meni bugun. Da bugun men infarkt bo'laman bolalar. Shunga ham guvoh bo'lasizlar. Men infarkt bo'lishimga. Orlandino Cacaldino bo'lib. Oh my god! Wow! Ay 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 ay. Bu nima degan gap bu? Любой kelsin endi mana. Oling keladimi, tog'ing keladimi, menga farqi yo'q endi. Yaqa Slenderinadan tashqari. Slenderina. Hozir gapirib turibdi. Ya kirdi bu. Ya bo'ldi. Bunaqa qo'rqmasdim oldin. Nima deymiz? Bismillohmi yoki ketdik? Okey. To'plab oldik. Tog'ani uygacha kirib oldik. Oh! Slingshot. Shotgun. Bo'ldi, bo'ldi. Tog'a привет. Tog'a bilan xolaga привет deymiz-da. Keyin paka deb pars etib o'tamiz. Bo'ldi, yurishadi bular. Tosh topib olaylik. Tez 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 xola kelyapti. Keling xolam. O'z oyoqlaringiz bilan kelibsiz. Bitida o'ldi. Orlandino Pachetino qilaman. Qani? Keyingisi qani? Tog'am. Tog'ajon. Xotiningizni o'ldirdim. Xotiningiz uchun ham kelmaysizmi? Po'xu ekan. Slenderina. Bu Granny уже tirildi. Lekin bugun men qochishga harakat qilmayman. Bugun xola bilan tog'ani xo'rlab o'tiraman. Chunki meni bayoqqa pidamas. Bo'ldi. Xudo rozi, Alloh rozi sendan. Shotguningni ber. Bo'ldi. Shans yo'q ularga. Вообще qochmayman. Bugun to'liq xola bilan tog'ani o'ldiraman. Necha o'ldiraman, mana 15 minutcha o'ldiraman, mazza qilib o'ldiraman endi. Kelaversin, mana shu yerda kutaman ular. Slenderina. Slenderinadan boshqa hech kim meni qo'rqitmaydi. Sizlarni kim qo'rqitadi Granny 3lar? Izohda yozib qo'yinglar. Granny o'zimi yoki tog'ami? Ko'proq meni Slenderina qo'rqitadi. Infarkt qiladi meni. Da, bugun men niyatim qochish emas bugun. 15 minutcha xola bilan tog'ani xo'rlab yuraman. Mazza qilib, pors, pors. Kelaversin. Rollar almashmadi, qaytar dunyoga ham bo'lmadi. Slenderinadan boshqa hech kim qaytar dunyo qilmaydi. Hozir gapirib turibman sen. Tirik qolyapti. Okey. 10 ta like chiqarsalar, mana shu ikkinchi qismini chiqaraman. Yana xola bilan tog'ani xo'rlaymiz. Yoki qoch desalar, ham qochaveraman, lekin to'g'risi menga hozir qochish qiziq emas. Menga xola bilan tog'ani xo'rlash qanaqadir menga kayf beryapti. Birida ham xo'rlab tashlaganman xolani, mana bu yerda uchida ham xo'rlab tashlayapman bular. Kirmayman ichkariga. Mana men degan odam meni majburlasa ham kirmayman. O'zi kelsin. Kiramizmi? Boshqa qilamizmi? Oyog'im. Bitti, boshqa qilamiz. Tavakkalni boshqa. Xola, qattas. Eringiz bilan kelavering. Bir o'zi eplanmaysiz mani. Mana xolamiz. Tog'a qattas. Xotiningiz bilan Divanda edilaring. Buzdimmi? Meni kechiring xola. Men ataylab qilmadim lekin. Anaqa ishlar qilayotgan bo'lsalaring, uzr lekin. Xafa bo'lmaysizlar endi, buzdim. Tog'a pastdan. Ha, endi chaqiryapti dedi tog'ani. Siz xola. Bilossiz siz ham. Tog'a qani? Tog'a. What? Jinni. Ke bismillah. Qara qalay. Mol. O'zingcha man xalq bermoqchi bo'lasan. Kepni qaraylik, bitta hech bola yo'q. Ketdi pastga. Men joyim pastda. Uzun kutaman chiqishlar. Ikkalasi ish qilishayotgan ekan shekilli-da. Endi chaqiray deyotgandi xola. To'g'rimi bolalar? Rost bo'lsa kommentga ha deyasizlar. To'g'ri. Ichkari ular o'sha ishga tayyorlanishyapti-da. Xola iflosda, xola ham. Grandpa chiqing. Ishni qilamiz. Nimalar deb tashyapman, miyam aynib ketyapti. Bu xola shunaqada miyani aynitib qo'yadi. Bitta bombardiro krokodil, осуждаю. Orlandino krokodilino bor. Nima deyapman? O'zimga o'zim. Bunaqa gaplar aytmang. Xo'sh, bitta tosh olib qo'ydim. Qani bitta tosh? Ha, mana. Meni logoyim orqasida turibdi mana. One stone. İçim kir deyapti, tashim yo'q deyapti. Hozir ikkita o'yda qolib ketdim. Xo'sh, 10 ta likedan keyin mana shu ikkinchi qismini chiqaraman. Ikkinchi qismida endi xola bilan tog'ani chiqaradigan joyimni chiqaraman. Kiraymikinda. Nimadir kir deyapti, double face deyapti. Yo. Nimadir yo'q deyapti. Ikki tomonga bu o'yin. Bu jonga tegar ekansan-da. Babir kirdiradi. Siqirtoyin yo'q. Mana shu o'ldirgandan keyin tugataman video. Shuning uchun kutaman bular chiqishini. Chiq tez tez. Umrim bilan kutyapman men seni. Butun umr kutishga tayyorman, chiqish keling. Tog'a chiqsa menga undan ham yaxshi. Tog'a, tog'a, tog'abek. Chiqasizmi? Yo, chiqmaydi. Chiqqanda davno chiqardi. Nimadir meni majburlatdi baribir kirishga. Tog'am, tog'am, keling, keling, asal tog'a. Ay, men nima qildim sizlarga? Tog'a, jinni bo'lmay, tog'a. Tog'a jonim meni. Sal qoldi-ya. Yaxshi, qurol bor-e. Ol, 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 ol am. Vay, da, da. Ay, yo'qotdim. Ay, tog'a, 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 tog'a. Kanalga like bosib, obuna bosib qo'yinglar. Ko'rishguncha xayr. Mana xolalar bilan tog'ani xo'rladim. Va'damda turdim. Izohlarda qoldiringlar. Qanchalik xo'rladim. Ikkinchi qismini xohlasalar 10 ta like yig'inglar-da. Ikkinchi qismida ham chiqarib xola bilan tog'ani xo'rlab yuraveraman. Ko'rishguncha xayr.